Xalq hazır. Malak uydagi gaplarni ko'chaga olib chiqadigan qiz emas. Buvisini oldida ham yuzimizni shuvit qilgani yo'q. Qarindoshchilikka putur yetkazmadi. Asosiysi, seni obro'yini saqlab qoldi. Endi sen ham shunday xotiningga munosib bo'lishga harakat qilgin. Xo'p. Xo'p, buva. Mastura, bu avvalambor senga tegishli. Bunday kelini boshidan suv o'g'irib ichsang arziydi. Sen bo'lsang, o'tirsa o'poq deysan, tursa so'poq deysan, sal o'zingni tiyginda. Hamma kelinim shunday bo'ladi, oyi. Uydagi gapni ko'chaga chiqarmaydi deb, nima endi boshimga chiqarib olayimi keliningizni? Mastura, qishloqqa yuragini hovuchlab borganingni esingdan chiqardingmi, ha? Hadaro, hammasini unutib qo'yibsan-da. Xo'p, xo'p, oyi. Men nima ham qilardim? Endi ikkala quloqinglar bilan eshitib olinglar. Men bu uyda bor ekanman. Malakni ko'z yoshini boshqa hech kim oqizmaydi. U gunohlarni yopadigan parda emas. Agar yana qaytariladigan bo'lsa, o'zim malakni olib, yangamni oldiga oborib qo'yaman. O'shanda o'zingizlar pishirgan oshni aylanib, o'rgilib ichaverasizlar. Sharmandalaring chiqib. Voy, oyi. Xo'p, xo'p. Oyjon, boshqa kanalga qo'ying. Yo'q. Men shuni ko'rgim kelyapti. Bir ajrashib ketarkanman. Nima qilardim o'lmasga ketdim. Bu uyda yoki sen yasha, yoki men yashayman. Men ketaman. Sen yasha. Hech bo'lmasa sen xotirjam yasha. O'zimni hayotimni barbod qildim. Uni xorlik, zo'rlikka majburlab nima qilardim? Qayerlarda yuribdi ekan? Nega o'zi uni o'ylayapman? Uni o'ylashga haqqim yo'q. Unga endi munosib emasman. Boshida tegmayman deb oyoq tiramadim. Keyin uni uyiga sig'dirmadim. Endi o'zim ersiz ayolga aylandim. Qizim,
Nima o'zing bilan o'zing gaplashib o'tiribsan? Qorning ochmadimi? Yo'q. A? Menga qara. Ranging oqarib ketibdi. A? Yaxshiman o'y. Nega unda? Xavotirol. Yaxshimisan ishqilib? Men senga har doim aytyapman, siqilmagin, siqilmagin deb. Menga sog'ing kerak. Şirin canım gereği bola. Canım. Canım yok ayı. Canımdan ayrıldım. Bunu dediğim mi bola? Kalkanmaz yaşı bola. Bu kullar düştü unutuladı. Dünyadaki en bahtlı ayol bolasın. Canım balam. Lekin hozirgi kunda tomoshabinlarimizga baribir suhbat yoqadi. Yo'q. Shuning uchun umuman olganda menga yoqdi. Yaxshi loyiha. Muharrirga ham ko'rsatdim, u ham shunday dedi. Yaxshi bo'lardi ikkita boshlovchi bo'lsa. Biri albatta qiz bo'lishi kerak. Men ham shu haqda o'ylagandim, lekin hozir kimdicha agar notanish bo'ladigan bo'lsa, hali chehrasi tanilmagan bo'lsa, shunchalik tomoshabinni ko'proq o'ziga tortib olardi. Akmal aka, hozir taniqli bo'lmagan boshlovchini qayerdan topaman? Ya, ya, Anis, endi shu husn, shu gapda agar menda bo'lganda, aloqali bir kursdosh, tanish bilishingiz yo'qmi? Men 87-tasini taqlab qo'ygan bo'lardim-ku, Anis. Kursdosh emas u, lekin bitta tanishim bor. Birinchi kursda o'qiydi. Xo'p. U ham menga o'xshab shu maktabda birgalikda boshlovchilik qilardi. Sinab ko'rsangiz bo'ladi lekin. Bo'lmasam-chi bunday qilamiz. O'sha qizni rasmini olib kelasiz. Yana tanish bilish bilganlaringiz bo'ladigan bo'lsa, variant qiling-da, qo'limizga olib keling. Ana shularning ichidan tanlab olamiz. Xo'p. Siz juftingizni topasiz. Tushunarli. Biz rassom bilan gaplashamiz. Rahmat. Kelishdik. Xo'p, tezlashing. Xo'p, Gulnoraxon, mana shu loyihani ko'rib chiqib, zarur narsalarni yozib bering. Chin yurakdan Og'abek aka, sizni mana shu unvon bilan muborakbod etamiz. Quvonchingiz cheksiz bo'lsa kerak, albatta. Sharif. O. Beriki. Malakdan kechirim so'radingmi? O'ylaymanki, yaxshi yomonni ajratib olding. Bu yerdan bu yoqqa yurganingdan ko'ra Malakni yoniga bor. Ko'nglini ol. Bundan keyin uni boshqa xafa qilmayman deb menga va'da ber. Va'da beraman bova. Endi Malikni sira ham xafa qilmayman. Bor. Yoniga bor. Yaxshi gapir. Ko'nglini ko'tar. Bora qol. Xudoga shukr. Xorma. Kech tinmas ekansan-da, Malak. Bir pas o'tirsang nima bo'ladi? Hozir shunda ketib olay. Ke. Yonimga o'tir. Senga aytadigan gaplarim bor. Tinchlikmi? Nima demoqchi edingiz? Chiroyli gapira olmayman. Chiroyli ko'zlaringga qarab tilim battar bog'lanib qoladi. Qaligi.
juda ham chiroyli ekanligini o'zing ham bilasanmi? Shuni aytish uchun shuncha tayyorgarlik ko'rdingizmi? Ko'ngling ham o'zing kabi juda ham chiroyli ekanligini uylaringda isbotlading. Meni seni oldingda xudbinligim ko'rinib qoldi. Bu rost. Sen bir farishtayu. Xudoyim mendek xudbinni o'zgartirish uchun seni menga ro'para qilgandek. Senga bergan azorlarim uchun qiynalyapman. İşon. Juda ham uyalyapman. İltimos, meni kechir. Söz beraman senga. Bundan buyog'iga hayotimda sen va tug'ilajak farzandimiz bo'ladi. Hech qachon senga azob bermayman. Seni aldamayman va xafa ham qilmayman. Faqat meni kechir. Malak ketib qoldimi? Ha, qaynonasi kelib olib ketdi. Ha, yaxshi bo'pti. Ha. Sal bo'lmasa bu qishloqdagilar gap chiqarib yorardi. Voy, gap? Voy, nima deb gap qilishadi? Malak irida ajrashib ketdi deb. Tushdingi? Voy, nafasini yelosin. Yomon gaplar o'zlarini yoqasiga yopsin ilohim. Tavba. Ajrashib ketdimish. Odamlar osi bilan yuradigan bo'lib qolishgan xola. Mana boshimga tushib o'tiribdi. Hozir butun qishloq sarvarami gap qilyapti. Voy. Aytgancha qizingiz haqida xunuk gaplar eshitdim. Sarvari eri bilan urushibdi deyishdi, shu rostmi? Ha. Bolasi tushib qoldi. Keyin bildim, eri urgan ekan. Voy. Shunga siqilgan. Kim bilsin, yomon urganmi? Ish qilib bolasidan ayrildi. Voy. Sarvaram o'zini o'ldirib qo'ydi. Bolaman sattor uyga bormayman deb. Barchinoy ham kelib rosaga olindi. Ko'nmadi. Ha, Bekmurodning bolalari tuzuk edi-ku. Kichik o'g'li Malak bilan o'qigan. Yuvosh, mehnatkash bola edi. Absalimni nima jin urdi? Absalim bilan O'lmasning qoni hech qachon qo'shilmaydi. O'lmasning otasi rahmatli xo'jayinimga qarindosh edi. U kishiga o'xshagan tilla odam edi. O'sha qizimni ko'ngli o'ksigidi, battar o'ksiydigan bo'ldi. Hech kimni ko'rgisi gaplashgisi kelmaydi. Qizimni bevaqt qildimmi deb o'tiribman, xolajon. Absalimni o'zi biror marta ham kelmadimi? Qayoqda? Kasalxonaga ham borgani yo'q. Barchinoy tanbeh bersa, talog'ini berganman. Voy tavba. Meni unday xotinim yo'q debdi. Unda bu bola rosa aynibdi. Sarvaram ado bo'ldi. Xola, yosh boshiga shuncha sitam. Ham siqilyapti. Ham sog'lig'ini yo'qotyapti. Doktorlar yuragida muammo bor deb aytishdi. Voy. Avval yaxshimidi? Yaxshi edi. Voy nima? Eri shunchalik qattiq uribdimi? Bilmasam, bilmasam xolajon, bilmasam. Qizimni ahvoli yaxshi emas. Uzzukun xayol suradi, yig'laydi.
Çünkü Malak'ın telefonunu birseniz, Malak onun konuyu yol toparmadı diyeyim anda. Mayla, Mayla, Mayla. Madine, o Madine. Labi bucu, ne madisiz? Rabia penge, apayını telefonunu yazıp çıkın. Hop, hazır buve. Sıkılmayın, kop sıkılmayın Rabia khan. Hamması yakşı bop getirdi. Yegan altı uzatılışı, polis sınırlığında kaydardı. Bağırlı olmak için ölçü kurdadı. Park geliyor. Sen ne mi buldu oğlum? Niye miyim bilen, hatınıyım bilen bunu diye muamele kılıyapsan? Yana o şey yapma. Sizge neke marta ettim. Menge endi o hatını kere gemez deyip. Bolası çüşken bolsa, iki marta kere gemez. Hayalı da başka bir oğul gen hatın. Menge hatın bol olmaydı. O şey hayalı da yine aldı gebarsın. Bu fikrin doğru yemez bolam. Onu olmaz bilen orasında hiç narsa yok. Haa. Demek siz neyem bu geplerden haberiniz var, şunday mı? Nimada haberim var. Ozingizni bilmaslikka olmang. Oğlingiz bilen Sarvarani ortasidagi geplerden. Balkim, men yo'g'imda ularni o'zingiz xufiyona uchrashtirib yurgandirsiz, ha? Absalom, nimalar deyapsan? Nega men bu ikkalasini uchrashtirishim kerak? Unda nega olmas bilan Sarvarani ortasida hech narsa yo'q deyapsiz? Sarvara gapirib berdi. O'lmasni suratini ko'rib o'tirgan ekan, kira solib urib ketibsan. Bunday xayolga borgani uyalmaysanmi, o'g'lim? O'lmas seni akam degani? Sarvara bilan ular shunchaki sinfdosh xolos. Seni esa akam degan axir. Aka? Ha? Meni ya? Ha nima? Qo'ysangiz-chi. U menga hech qachon uka bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Qolaversa siz ham meni onam emassiz. Shuning uchun endi otam yo'q. Ko'ch-ko'roningizni yig'ib ketishingiz mumkin. Nima? Sen meni haydayapsanmi, o'g'lim? Agar obro'yingizni bilib, o'zingiz ketmasangiz, o'zim haydashga majbur bo'laman. Boshqa ilojim qolmaydi. Bu uy bizni uyimiz. Siz bilan o'lmasga umuman aloqasi yo'q. Ana, bog' etagida avvalgi yeringizdan qolgan uy bor. Ana o'sha yerga borib yashang. Ha. Hali shu darajaga bordingmi, o'g'lim? Men seni o'g'lim deb yurardim, ha? Endi begona bo'lib qoldingmi, Absalom? Endi ona bolalik yo'q. Bizni birlashtirib turadigan otam o'ldi. Otamni janozasiga esa boqib katta qilgan o'gay o'g'li kelmadi. Onam esa o'g'li bilan xotinim o'rtasida qo'shmachilik qilib yuribdi. Absalom! Nima? Shunday ekan, qanday qilib ona dey, qanday? Thank you.
Mana şu, yana bu yam. Ha, bunu sınıyam. Bu yam buladın? Ha, bunu sınıyam. Bu yam buladın. Çıkar verin. Gap yok, bol derken hazır. Yaxşı, zor çıktı. Hı-hı, rahmat. Nama desem, iltimos nama ekan. Muhabbat nama olish uchun hali yoshlik qiladi. Voy chole, yozma sen yozma. Kampir bo'lganda yozarsan o'ldi. Aytgancha menga shpiyonlik qilish esdan chiqmasin. Xo'p. Nega Afzalimga tegdim? Kimdan qo'rqdim? Yo'q desam bo'lardi-ku. Gap so'zga qolsam qolardim. Lekin bunday bebaxt bo'lmasdim. O'lmasni ham baxtsiz qilmasdim. Hammasiga o'zim aybdorman. O'zim. Kirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinganiz. Akmal aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi ijodlaringiz? Rahmat, o'zingizdan. Uzr, bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Haliga aytgan suratlarni olib kelgandim. Ko'rib berasizmi? Yaxshi. Yomon emas. Juda ham yaxshi. Endi siz shu qizlardan qaysi birini o'zingizga ma'qul ko'ryapsiz? Qani? Akmal aka, endi o'zingiz aytganingizdek, menga qolsa shu degan bo'lardim. Xo'sh, nega aynan shu qiz? Sabab? Yangi chehra dedingiz-ku. Xo'p. Shunga yangi chehra ham u bilan men maktabimizda tadbirlarni birgalikda olib borardik. Umuman menga begona emas demoqchi edim. Demak, begona emas deng? Albatta. Birinchi kurs jurnalistika dedingizmi? Ha, tajribasi bor. Yaxshi. Endi bir gapda aniz, to'g'ri tushunasiz. Qarang. Fotoga kamera yaxshi qabul qildi. Uni o'ziga xos talablari bordi. Balki uni foto hozir qabul qilib bir chiroyli ko'rinishda bo'lishi mumkindir, lekin videoni o'zingiz bilasiz. Video umuman boshqa narsa. Keling, shuning uchun bir kunni tayinlab, casting tariqasida shu qizni chaqirsak. Shunda mahoratni ham tekshirib olamiz. Yaxshi. Va videoga tushishini qabul qiladimi, video yo'qmi shuni tekshirib olamiz. Nima deysiz? Siz nima deysiz shu aka? O'zim qo'ng'iroq qilib sizga aytaman kuni. Ha, o'zingiz aytasiz. Ha, buyurtma qilib studiyani olamizda. Xo'p, rahmat. Kelishdik. Kelishdik. Sog' bo'ling. Xayr aka. Yaxshi edi ko'rishdik. Xo'p.
Alo, assalomu alaykum Anisa aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Siz qo'ng'iroq qilgandan keyin qanday bo'lishi mumkin? Xullas, men hozir rejissyorning yonidan chiqdim. Tayyorlanishing kerak. Kastingdan o'tishing kerak ekan. Tushunarlimi? Yozib ko'ramiz, deyapti. Bu sen uchun yaxshi imkoniyat. Rostdanmi? Qachon sen aldin? Voy! Rahmat. Ura! Rahmat Anisa aka. Rahmat. O'zim akamsizda. Tayyorgarligingni ko'r, uyaltirib qo'yma. Xo'p, yaxshilab tayyorlanaman. Bo'pti. Meni tabriklar, meni kastingga chaqirishdi. Buncha yaxshi. Xursandman, o'rtojon. Tabriklayman. Rahmat. Endi Anisa akamni tez-tez ko'rib turaman. Qanday baxtliman. Obbo. Voy, shu Anisa akam bilan nuqul gaplashsang, boshqacha bo'lib qolasan-da. Hamma narsani sezasan-a? Endi Anisa akamni tez-tez ko'rib turaman. Qanday baxtliman. Obbo. Voy, shu Anisa akam bilan nuqul gaplashsang, boshqacha bo'lib qolasan-da. Hamma narsani sezasan-a? Yo, ular juda ham ketvorgan yigitmilari. Bilasanmi aslida o'rtojon, seni bu ishlaringni boshqa qizda ko'ngli bor bo'lgan yigitlarni o'ziga og'dirib olmoqchi bo'lgan qizlar qiladi. Yoki shundaymi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum buva. Va alaykum assalom, xormang. Salomat bo'ling. Kelinglar. Nasibaxon, charchamadinglarmi o'zingiz? Choyingizni olib kelingchi. Nasiba bitta pichog'im olib kel. Buva, oldingi yillikka olmamiz bor-ku, pishdi. Rostdan? Ha, daraxti kichkina, lekin mevasi bor. Dadam mazasini ko'raylik-chi deb bittasini uzib oldilar. Yo'g'e. Mana o'zingiz ko'ring. Pichanning orqasidagi bo'lsa kerak-a. Men ham kechagina qarab qo'ygan edim. Sanoqligina so'gan ekan. Lekin bittasi kattaday ko'rinuvdi. Menga ham pishganday tuyuldi. Voy voy voy. Buncha chiroyli, a? Dadam rahmatli olmani hididan uni pishgan pishmaganini aniqlab olardilar. Buncha chiroyli bo'lmasa, a? Ta'mi qanaqa ekan, a? Ma, o'zing kesib ko'rchi bo'l. Mana pichoq dadasi. Qanoy. Qana. Bismillahir rahmonir rahim. Daraxtimiz serhosil bo'lsin, ilohim. Ol bolam, sen ham yeb ko'rchi. Hop, avval siz oling. Menmi? Ha, mayli. Voy. Ha, bu yoqmadimi? Ha, Nordon ekan moyi. Menga Nordonlik qildi. Shirin ekan-ku. Sizlarga shirin, to'g'rimi? Shirin-ku bu. Ha, shirin, osh bo'lsin. Osh bo'lsin. Shirin ekan. Yoshlarga hamma narsa shirin tuyuladi-da, bolam. Yosh o'tgan sayin kam ko'zda ko'rinadi. Shuning uchun-chi, bolam, ko'zlaring ko'rishdan qolmasidan tezroq Anisni uylantiraylik. Xo'p. Xo'p, to'g'ri aytasiz. Alisher, bu zara xolam bilan Shavkat Melisaniki o'tib kelsam nima deysan? Norxolni bir gapga solay. Agar rozi bo'ladigan shashti bo'lsa-chi, keyin ammangiz bilan borib Fotixani hal qilib kelamiz. Mayli. Uf, bu shu umidi yoqmaydi-da menga. Boshqa qizni kelin qilsak bo'lmaydimi? Yoqmasmish. To'g'ri. Olmani ta'mini yaxshi bilmagan bola, qiz bolani yaxshi yomonligini sen qayerdan bilasan, atirmisan? Uva. Aralashma. Hech bo'lmasa akamdan so'ranglar, o'sha qiz o'zi unga yoqadimi yo'qmi? To'g'ri. So'rab o'tirish shart emas. Yonida olib yuribdi-ku, shundan ham bilsa bo'ladi, bola. Ko'r odam ham tushunadi buni. Mayli, men bu sarani yoniga chiqay. Balki bugun borib kelarmiz, a? Mayli, mayli. Shunday qiling, oyi. Xo'p, mayli. Choyimni ichib qo'ya qolay. Shartlar.
Hayır, bolalarız, hammalari tinch. Narhol kelin. Ha, dasturxonimizni ochmaysizmi? U bu narsalardan dasturxonga qo'ying. Dasturxoningizni ochganim, rozi bo'lganim. Hali qiz uzatmagan bo'lsam ham, urfu odatlarimizni yaxshi bilaman, opajon. Rozi bo'lasizda, aylanay. Rozi bo'lmasdan qayoqqa ham borardingiz? Nima? Bizni bilmaysizmi? Bilaman, bilaman. Yoki yolg'izgina qizingiz shunday yoningizda yashasa yoqmaydimi? Endi qizimni taqdirini bir o'zim hal qila olmayman. Otasi bor, amma xolalari bor. Amma xolalari ham ko'nadi. Nega xavotir olasiz? Uni ustiga Umidani o'zi haligi voy, kim qarshi bo'ladi? Axir Umida ham Anis bilan birga ishlab yurgan bo'lsa, ko'rmaysizmi? Ikkala uyamchi xuddi o'ziga ko'z qo'ygandek bir-biriga yarashib turibdi. Kelin, yaqindan qo'ymasin. Mana men. Malakni uzoqqa berib, nima bo'lib o'tiribman? Sog'inib ko'rgim kelganida ko'ra olmayman. U ham xohlaganida kela olmaydi. Malakni o'zi tinchmi? Shaharga ko'nikib ketibdimi? Ha, tinch. Shukr, tinch. Faqat menga uzoqlik qilyapti. Telefonda gaplashamiz xolos. Shunaqa deng. Shunda ham Madina uyda bo'lsa. Nima bo'lganda ham qiz bola yaqinga tushgani ma'qul. Shuning uchun siz yo'q demang. Anis yaxshi bola. Kuyoving bo'lsa shunday bo'lsin deb orzu qiladiganlar ko'p. Ana, ana. Yana bir joydan so'rab surishtirib kelishdi. Yigit Toshkentda ham o'qir ekan, ham ishlar ekan. Umidani institutda ko'rib, yaxshi ko'rib qopti. Otasi mana o'zimizni qo'shni qishloqdan ekan. Shu holi jonimizga qo'yishmayapti. Men dadasiga aytay, qarindosh urug'lar bilan yig'ilib bir maslahatlashaylik. Haligi aytishadi-ku, qizli uy, nozli uy. Bo'lmasa-chi, maslahatli osh tarqamas. Ha, mayli. Unda Shavkat bilan gaplashing, yaxshilab maslahatlashing. Biz yana bir mavridini topib qaytib kelamiz. Lekin Chinorxol posha, keyingi safar kelganimizda hal qilib ketaylik-a buni. Xo'p? Endi qizim kimni desa, o'sha bo'ladi. Hozirgi yoshlarni bilasiz-ku. Qizimiz kimni tanlasa, biz ham shunga rozi bo'lamiz. Mayli unda. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'y, ay, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Uydagilar yaxshimi? O'zing yaxshimisan, bolam? Ishlab, o'qib, charchab qolmayapsanmi? Yo'q, o'y, yaxshiman. Buvim yaxshimilar? Yaxshilar. O'zi shuni aytaman deb senga telefon qilgandim. Ha. Buving Umidalarnikiga ketdilar. Umidalarnikiga? Tinchlikmi? Haligi Umidaga sovchilikka ketdilar. Nima? Kimga? Nimaga? Nimaga deganing nimasi u? Senga-da? Menga? Oy, oyi? Ikkalangni boshingni bog'lab qo'ymoqchimiz. Nima uchun, oyi? Ey, nima uchun deganing nimasi? Endi uylanadigan vaqting keldi. Qolaversa, o'zi maktabda, ho, maktab sahnasida boshlovchilik qilib yurgan paytlaringchi, o'sha vaqtdan beri Umidani kelin qilishni orzu qilaman. Meni ham orzu havaslarim bor, bola. Ammo seni tushunaman, oyi, lekin. Yo, boshqa bir qizni yoqtirasan. Yoqtirgan qizim, oyi. Yo'q, oyi. Nima? Nima gapir? Qizim yo'q. Yo'q? Yo'q bo'lsa juda ham yaxshi. Unday bo'lsa, Umidani kelin qilamiz. Keyin yana bir gap, o'g'lim. Uni unut. Tushundingmi? Bu deganingiz kim? Kimni aytyapsiz? Kim bo'lardi? Malakdi. Oyi? Ha,
siz bilir miydiniz? Yok, bilmezdim. Şu sefer gelgeninde bilip kaldım. Onu görgeninde kızarıp, bozarıp, gitgeninden sezip kaldım. Oy bole, malakirge tekip gitken. Tekmegen de hem onu senge alıp vermez. Buyun bilen otten yok deyişerdi. Nege bolardı? Onasını deyipti. Şu sebep, otayını ham, buyunu ham, bu sara hala bilen kuda bölgesi gelmeydi. Bu sara halanı aslında malakini senge bergisi bağırdı. Ama bu gün onu oşa karımdaşı gibi verip yuvarışken mecbur kıldı. Kalı, malakini ergi tegişi de bu niyem kollar var mı? Ha var, malakini gelin kılışını istemedi. Ümidi ise aynen bizge mosda bolan. Bir kız bolsa ümidi dey bolan. Ha, ne dedin? Bilgelerini kılıylar. Men işteman oy, bo'pti. Voy o'zim o'rgilay sendan bolam. Ana bu boshqa gap. Alo. Alo Umida? Hoy. Yaxshi misan qizim? O'qishlaring yaxshimi? Assalomu alaykum. Ha, alaykum assalom. Yaxshiman. Ha, yaxshi misan? Sizlar yaxshimi? Ha, yaxshi. Yaxshi, hamma yaxshi. Menga qara. Alistan sovchi keldi. Ha? Nima dey? Sovchi keldi? Ha? Yo'q. Voy. Yaxshi qo'yi. Ha, shundaydi? Albatta. Ha, otang rozi bo'larmikin? Boshim qotib qoldi-da. Otamni o'zim rozi qilaman, oyijon. Xo'p dedingizmi ish qilib? Ha, to'g'ri qildim. Hakim birinchi kelgan sovchiga xo'p deydi. Voy, oyi. Nima, meni ko'chada qolgan qizim bormi? Xo'p, oyi. Lekin keyingi safar kelishganda albatta xo'p deng. Xo'p, oyijon, xo'pmi? Hey, men emas. Qaysar otangni ko'ndir qizim. Meni bilasan, ko'nglim yumshoq. Bir pasda ha deb yuboraveraman. Xo'p, oy, dadam o'zim ko'ndiraman. O'zi sovchi bo'lib kelganiga qaraganda anisi borgan. Uni senda ko'ngli borga o'xshaydi-yu. Biror narsa demaganmidi ish qilib senga? Bilmasam, oy. Menga hech narsa demagandi. Ha. Balki menga syurpriz qilmoqchi bo'lgandir. Men negadir menga befarq deb yurgan ekanman. Ha. Demak sevganini bildirmay yurgan ekanda. Bo'lmasa sovchi yuborarmidi. Hamma ayla. Anis yaxshi yigit, tarbiyali, sifoy yigit, og'ir bosqina. Baraka topsin, mayli. Umida? Umida? Ha. Ha, oyi. Endi qizim, seram kichkina qiz emassan. Kelgan ikki sovchi ham yomon emas. Ha. Qay biriga ko'ngling chopsa, o'ylab javob ber. Biz ham o'shanga qarab ish qilaylik. Ammangni chaqiraman. Bilmadim, oyi. Hayronman. Men ammangman. Assalomu alaykum, ammajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, senga sovchi keladigan ekan. Onang chaqirgandi. Shunga kelgandim. Tagli tubli joyga o'xshayapti. Yigit ham o'qirkan. Xohlasang, sen bilan ko'rishgani Toshkentga kelmoqchi. Oyi. Keling bir ish qilamiz. Anisa kamni sovchilarini ham qaytarmang. Narigi bolani sovchilariga ham rad javobini bermang. Yigit kelsin. U bilan ko'rishaman. Voy to'ba qildim. Bu nima deganing? Qishloqdagilar eshitsa nima deydi? Bittasini tanlash kerak, bolam. Oyi, men allaqachon tanlab bo'lganman. Faqatgina Anisa kamni sinab ko'rmoqchiman, xolos. Anisa kamni ko'zimda. O'sha yigit bilan uchrashaman. Meni ham oshiqlarim ko'pligini bilib qo'ysin. Talashligimni ko'rib qo'ysinlar.
Bir hiç kuysun deyman da oycan. Anisa kem yine kançalik rash kılışını bir sınavdan utkez edip yapman da. Mayla fakat haddinden hoşmayın. Hop oycan, hop. Beni cüdeyim kursal kıldınız. Hop. Sarvara, seni juda ko'rgim kelyapti. Qadirdonginam, seni yolg'izligingni eslasam yuragim yonadi. Bolangdan ayrilganing dard tusiga chipqon bo'ldi. O'sha nomard Absalomga Xudoning atagan jazosi bordir. Azizam, senga Xudodan sabr so'rayman. O'zimga ham. Chunki o'zing ishonmagan insonlar bilan yashash na qadar og'ir. Boshida qarindosh bo'lganimiz uchun ammamga, qaynonamga, Sharifaga ham o'zimga ishongandek ishonardim. Hammasi sarob bo'lib chiqdi. Endi esa shu oilaning yolg'onlariga o'zim ham qo'shildim. Boshqa choram qolmagan edi. Sharif aka boshqa xiyonat qilmaslikka va'da berdi, lekin shu kunlarda ko'zi yorishi kerak bo'lgan ayolini yolg'iz tashlab qo'yarmidi? Buni o'zim ham xohlamayman. Lekin u yog'i nima bo'lar ekan? Qani endi yonimda bo'lsang. Ishonasanmi? Meni bu yerda o'tib kuch berib turgan bu bola. Sen esa shundan ham mosuvo qilishdi. Begona jonim, qani endi seni quchoqlab to'yib to'yib yig'lasam. Mamış, kızım kim ne dese oşa bo'ladi deydi. Şunu üçüncü tezroq borib Anis bilan gaplashing. Kız bilan gaplashsin, ko'ndirsin. Yani o kızını ko'ngli boshqada bo'lmasin. Lekin şu Anisning ko'ngli umidida yo'q o'xshaydi-da, oyi. Rostan ha? Vay, ko'ngli bor deb Malakni olib bera qolaylik unda. A? Ajratib olaylik shundaymi? Unaqa deganim yo'q, oyi. Faqat shu bolaginamga rahmim kelyapti. Bir narsani yodingizdan chiqarmang. Anis ham, Malak ham Toshkentda. Kim biladi, balki pinxona uchrashib yurishgandir. Malak qurg'ur Anisga va'dalar bergandir. A? Yo'q, oyi. Malak unaqa qiz emas. Ha, bo'lmasam-chi? Albatta, albatta, kelin. Çaman ham unaqa qiz emas edi. Malak esa uni qizi. Xullas, Anisni uylantirib qo'ymasak, meni ko'nglim tinchimaydi. Agar uylansa-chi, sekin-sekin ko'ngli soviydi. Menga qarang, sovchilikka borganda to'yni tezlashtiramiz deb gaplashib kelinglar, xo'pmi? Esingizdan chiqmasin. Voy, chiroyli ekan. Menga bering-chi. Mana. Yaxshi pishibdi, chiroyli pishibdi. Bo'pti, tezroq bo'la qoling. Davom etamiz. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Ko'zingizni nur, qalbingizni surur, ko'ksingizni g'urur aslo tark etmasin. Omonlikda diydorlashguncha salomat bo'linglar. Yaxshi. Studiya hammaga rahmat, bo'ldi, yozib olindi. Xo'sh, Anvarxon, keyingi ko'rsatuvlarimizda chiroqqa yaxshilab ahamiyat bergin. Yirik plandagi chiroqni to'g'ri kiymaydi. Dirşeteke koydum. Hazır Anis, bir dakika. Alo. Assalamu aleyküm. Ha, hazır tıkı. Anis, keyin sefer yarım saat aldın keliyle. Aha. Hop, hop. Dirşeteke koydum mikrofonla. Oldu, düşündüm, rahmet. Yaxşı et olayım. Hop.
televizyonya gəmə. Mayla hop. Kim? Kim kepti televizyonyanın yanına? Qanday aytishim uyalyapman. Bir yigit suv ichib qo'ygandi. O'sha ko'rgani kepti. Ha. Tanisan muzi? Oh, shu yerda o'qirkan, ishlarkan. Otasi qo'shni qishloqdan ekan. Qo'shni qishloqdan bo'lsa balki tanirmiz. Yur, ko'raylik-chi. Urushib ketmaysizmi? Menmi? Voy, nimaga urushaman? Ko'ngli toza yigit ekan-ku. Avval sovchi jo'natibdi. Chilqimlik qilib boshingni aylantirsa ekan-ki, keyin oraga tushsam. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Men sizni tanidim. Siz meni tanimaysiz, shunga to'g'ri yoningizga keldim. Akbarman. Anisman. Sizni O'zbekiston taniydi-ku? Ha, Umidaxon, yaxshimisiz? Salom, yaxshimisiz? Rahmat. Anisaga, agar ruxsat bersangiz, Umidaxonni olib ketgandi kelgandim. Ha, aybga buyurmaysiz, endi kuzatib chiqqanimga. Qo'shnim, singlimda gap. Kim bilan ketayotganini ko'ray dedim. Rahmat aka. Yuring, choy ichamiz. Yo'q, rahmat. Sizlar bemalol. Yaxshi boringlar. Ishlarim bor edi. Umidaxon, marhamat. Ko'rishamiz. Xo'p. Hocayın, mahsulat ishlab chiqarishni 10% ga oshirdik. Ammo baribir yetkazib bera olmayapmiz. Bir oydan buyon shu ahvol. Men ikkita do'konni surishtirdim. Bizdan kam mahsulot borgani bois, boshqa firmanikini olishga majbur bo'lishdi. Xo'sh, o'sha boshqa firmaning mahsuloti sotilibdimi? Yo'q. Uncha ketmayapti. Shunga do'kondorlar ko'proq olib borishimizni so'rashyapti. Menda texnika yetmagani sababli katta kuch bilan ishlagan taqdirimda ham 10% dan ortig'iga oshira olmayapmiz. Sen mahsulotimizning o'rnini boshqasi egallab oladi deb xavotir olma. Odamlar baribir sinalgan, o'zi bilgan mahsulotni olaveradi. Men ham qarab turganim yo'q. Texnika qo'ydim. Bugun kechqurun yuritaman. Xo'p. Xo'p. Bu bilan o'rnatib ishga kirasan. Joying kengmi yo boshqa bino olish kerak? Keng, xo'jayin, keng. Bemalol tovarlar sig'adi. Omborning bir tarafini sexga qo'shib yubor. Mahsulot omborda ko'p turib qolmaydi. Menga qara. Mana bu ishimiz uchun ishonchli odam topdingmi? Ha, xo'jayin. Topganga o'xshayapman. Kim u? Bir yigit. Surishtirdingmi? Qayerda ekan? Surishtiryapman hozir. Yetim ekan. Tumandagi katta bog' qishloqdan ekan. Otasi yoshligida o'lib ketgan ekan. Onasi boshqa turmushga chiqib ketgan ekan. Aftidan uyda buni sig'dirishmagan. Rizq terib shaharga kelib qolgan. Alo. Alo. Xo'jayin, eshityapsizmi? Alo. Uzilib qoldi chog'i. Alo. Xo'jayin? Ha. Menga suratini yubor. Yaxshilab surishtir. Aha. Boshing bilan javob berasan, ha? Xo'p.
Xo'p, xo'jayin, xo'p. Umidaxon qani oling. Ovqatdan yeb-yeb gaplashamiz deng. Meni kasbim muhandislik, bilasiz. Uyimizda hamma o'qimishli, ziyoli. Shunga oyim niyat qilardilar. Kenja keldimiz shu san'atga yaqinroq sohadan bo'lsa edi deng. Sizni ko'rsatuvingizdan keyin menga taklif qildilar. Shu qizni ko'rgin deng. Bitta qaragandan aytadiku, yurak jizitadimi deb. Shunaqa jizitganda siz ko'rganmi, bilasizmi, samimiylik, kamtarligingiz meni e'tiborim tortgan. Endi xudo xolasa to'ydan keyin uydagilar ruxsat berishadi, chet ellarga borishimiz mumkin. Sizni qo'llab-quvvatlashadi. Chunki bizning uydagilarimiz har doim san'at sevar bo'lishgan, unga e'tibor juda ham katta bo'lgan. O'zim sizni loyihalaringizda yoningizda turib beraman, xudo xolasa. Niyatlarim ko'p. Xudo birinchisiga o'zimga o'xshagan o'g'il. Endi ikkinchisiga mayli sizga o'xshagan qiz bersa. Shu endi to'ydan keyin ko'rsatuvlaringiz bo'lsa, qanaqa suratga olish ishlaringiz bo'lsa, hammasiga yordam beraman. Umuman sizga yordam beraman. Ota-onam doim ko'nglimga qarashgan. Nima ish qilsam, qo'llab turishadi, menga ishonishadi. Shuning uchun men ham sizni hamma ishlaringizda qo'llab-quvvatlab, yoningizda turib beraman. Ish vaqtingiz endi biroz tartibsiz bo'lishi mumkin, lekin har qanaqasiga tushunishadi, rozi bo'lishadi. Qachon suratga olish ishlari bo'lsa, qachon ko'rsatuvlaringiz bo'lsa, har doim tushunishadi. Uzra. Labbay. Nima? Voy. Nega? Voy. Hozir boraman. Xo'p. Nima? Voy. Nega? Voy. Hozir boraman. Xo'p. Uzra, men ketishim kerak ekan. Tinchlikmi? Dugonam nimasiz qochib qopti. Ha, o'zim kuzatib qo'yaman. Yo'q. Men hozir to'g'ri kasalxonaga boraman. Dugonamni olib ketishyapti ekan. Skoriy edi. Yo'q. Hech narsa yemadingiz-ku? Yo'q, yedim. Rahmat. Ha, o'zim kuzatib qo'yay. Yo'q, xayr, rahmat. Umida. Rahmat. Umida. Dugona jon, bilasanmi, men faqat teleboshlovchi emas, aktrisa bo'lsam ham bo'ladi. Kutib tur, hozir boraman. Xo'p, ko'rishguncha. Navoiy ko'chaga. Chiqing. Analizlar ancha yaxshi. Dori yaxshi ta'sir qildi. Ichni to'xtatmang. Xo'p. Doktor, o'zi nimadan paydo bo'ladi bu kasallik? Buyrakdagi shamollash. Hammada uchraydi, faqat kuchayib ketibdi. Xavotirga o'rin yo'q, hozir ancha yaxshi. Ammo yuragi tug'ma bo'lishi mumkin. Nima? Yuragi? Ha, yuragi. Yuragiga nima qildi? Yuragi haqida gapirmagandingiz-ku. Mana kechagi EKG'ni javoblari. Sal shovqini bor deb yozib beribdi doktor. Xo'sh. Hozir yoniga chiqsanglar, kardiolog dori yozib beradi. Qo'rqmanglar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Sekin, burulamız. Şaşırın. Sekin. Kalay. Hı hı. Bir rol. Yaxşı, buldu.
Hozir men suv olib kelaman. Aha. Kuchli bo'lib qoldim degan. Hali mendan ko'rasan. Sendan Sarvarani qanday tortib olgan bo'lsam, onangni ham shunday tortib olaman. Nima? Sarvarani? Ha, Sarvarani. Nima? Meni xabarim yo'q deb o'yladingmi? Ha? Aslida men uni yaxshi ko'rmayman. Unga sen yaxshi ko'rganing uchun uylanganman. Nima? Bilarmidingiz? Bo'lmasam-chi. 9-sinfdayoq unda ko'ngling borligini bilganman. Ana o'shanda yo'q. Unga uylanish rejasini tuzganman. Nega? Nima nega? Sen yaxshi ko'rding uchun. Sen yaxshi ko'rgan narsalar avval meniki bo'lishi kerak. Xuddi mana bu kiyimlarimdek. Sarvara kiyim emas. Ey, men uchun u ham bitta kiyimdek gap. Senga sovg'a qilgan o'sha botinkadek. Hamma yangi narsalar avval meniki bo'lishi kerak. Shuning uchun ham unga uylandim. Ha, yaqinda uni qo'yib yuboraman. O'shanda unga sen uylanasan. Hayajonlanib ketyapman. Chuqur nafas. Xo'sh, Anis, ishlaymizmi bugun yo'qmi? Ha, ishlaymiz, ishlaymiz. Bo'pti, qancha joylarga o'tira olinglar, tayyor bo'lgan bo'lsalar. Anis, ovoz tekshirib olamiz. Xabarlar eshityapsizmi? Ovozni tekshirib olamiz. Qani gapirib ko'ring-chi, Anis. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barcha-barchaga ko'taringki kayfiyat yor bo'lishini tilab qolamiz. Bo'ladimi? Yaxshi, yaxshi. Endi qizimiz bora olmading. Nima deding? O'zingni tanishtir. Assalomu alaykum. Men Umidaman. Bugun biz ko'rsatuv yozgani keldik. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi eshitildimi, Abror? Ovoz bormi qizda? Bor, ovoz bor. Ovoz bor bo'lsa boshlaymiz. Anis, tayyor turamiz. Tayyormiz. Diqqat, video motor hammaga. Studiya diqqat. Boshladik, Anis. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barcha-barchangiz bilan diydorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bilamiz, dildan chiqqan gaplar yuraklarga yetib boradi. Bugun biz aynan siz uchun dildan chiqqan gaplarni e'tiboringizga taqdim etmoqchimiz. Diqqat, qani qizimizga o'tdik. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz siz bilan haligi nima edi? Ey, baraka topkur o'y singlim. Qo'lingizda tekst turibdi-ku. Qog'oz, matn bormi qo'lingizda? Ha, o'sha matnni o'qib bering. Ey, hayajonga ham o'xshamayapti. Kulgili sahna olayotganimiz yo'q. Nimaga kulaverasiz? Jiddiyroq bo'ling ozgina. Diqqat. Diqqat dedim, boshladik. Boshlasangiz-chi? Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Ha. Ha. Yes, stop. Baxt o'zi nimadir, men bilolmadim. Sevgi o'zi nima, tushunolmadim. Ammo armonlarning azoblaridan qancha urinsam ham chetda qolmadim. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yosilgan ekan rohat emas faqat
ichidan babardosh bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achiq yosh peshona deganga yosilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh Alo. Nima deysan? Doktorga bor og'riyotgan bo'lsa, men nima qilay? O'zim telefon qilib aytaman. O'zing olib kel. Boshqa bezovta qilmayman dedingmi? Yana nima xohlayapsan mendan? Stop, stop. 5 daqiqa tanaffus. Umida yaxshilab tayyorlanib oling. Sizni deb bo'ldi hammasi. Fikringizni to'plab bunday tayyorlanib olmaysizmi, Umida? Anis yordam berib oling qizga. Xo'p. Yo'l yurib ko'rsatish kerak edi. O'zi qayerdan kelgan bu qizni? Sekin. Nima qilyapsan? Yig'lamagin. Odamlar bor. Uchi chiqmaydi. O'zingni qo'lga ol. Bunaqa qilma. Qanaqa qilib tushuntirsam ekan senga? Ich bin nicht mehr so lange. Oshiq-moshiq bu, Juliyeta bo'lsa bu Romeo deydi. Men siz bilan chiqqim kelyapti. Umida, sen men bilan chiqishni emas, yaxshi chiqishni o'ylashing kerak. Meni, kamerani umuman unut, tushunyapsanmi? Tasavvur qilgin, kameraning ortida millionlab odamlar senga qarab turibdi. Kameraga qarab xuddi ularning ko'ziga qarab gapirgandek bo'lishing kerak, mas'uliyatni his qilishing kerak. Agar bugun eplasang, ko'rsatuvda chiqasan. Agar bugun epla olmasang, ko'rsatuvda chiqmaysan. Bilding? Anis, yozamizmi bo'ldimi? Yo, nima qilamiz? Yozamiz, yozamiz. Bo'la qolinglar endi. O'zingni qo'lga ol, yura qol. Hozir. Umidaxon. Bir daqiqa, hozir. Mana qara, fikringni to'pla, faqat matnni o'yla, tushunalimi? Umidaxon, menga qarang qizim. O'zingizni qo'lga oling. Hayajonlanmang, hammasi yaxshi. Faqat munosabat qilayotganda bu kamera bir temir, buyumasligini inobatga oling. Mana siz kimni yaxshi ko'rasiz? Misol uchun onangizni yaxshi ko'rasizmi? Yo, dadangizni. Kimni? Oyimni. Anis nimasmi? Sal bilinib qolay deyapti-da. Mayli, mavzudan chetlashmaymiz. Demak, yaxshi ko'rgan insoningiz kim? Onam. Onangizmi? Tasavvur qiling, mana shu yerda onangiz. Onaga qanaqa munosabat qilinadi? Mehrli. Ha, yashang. Onaga munosabat qilgandek. Tasavvur qiling, onangiz sizga qarab turibdi. Onangizga gapiryapsiz, shishaga emas. Tushunarlimi? Kelishdiga tushunib oldingiz-a? Unda yaxshi. Kayfiyatni ko'taramiz. Anis, tayyormizmi? Tayyor. Yozamizmi? Yozamiz. Juda yaxshi. Hop, fikringni bir joyga jamla. Diqqat. Video motor. Motor bor. Abror, sizchi? Tayyor. Boshladingiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barcha-barchaga ko'tarinki kayfiyat yor bo'lishini tilab qolamiz. Bilamiz, dildan chiqqan gaplar yuraklarga yetib boradi. Biz aynan bugun siz uchun yurakdan chiqqan gaplarni e'tiboringizga taqdim etmoqchimiz. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi yangi dasturimiz Dildagi gaplar deb nomlanadi. Va biz sizga siz kutmagan va kutgan insonlar bilan qizg'in suhbatlarni taqdim etamiz. Marhamat, kutib oling navbatdagi mehmonimiz. Baraka topay. Bo'lar ekan-u, bo'lar ekan-u. Menga qarang. Umidaxon, juda ham yaxshi. Proba uchun hozir yetarli. Yomon emas. Endichi oxirgi dasturdan keyingi xayrlashuvga tayyorlanib turamiz. Xo'p bo'ladi. Xayrlashuvni bitta o'qib olinglar, yana yozib ko'ramiz. Xo'pmi? Sizlarga rahmat. Kutilgan natijaga erishdik. Yasha.
Sen fark ettin. Niye çayını koyuyor musun? Soğuk çay yok mu? Var, hazır benim. O'zing ham chaqagansan shekilli. O'zing uchun qo'yganmiding? Aa, yo'q, ichavering. Mayli, ichib qo'y. Sendan qolsa men ichaman. Ich. Ich, ichaver. Men jab bo'lmasa ana, sovuq suv icharman. Tutyapman-ku. Ich. Telefoningiz bo'yam jiringlaganda javob bermadingiz. Uni chu telefonni kim qo'ng'iroq qilayotganini bilaman. Javob berishim shart emas. Qani? Ichasanmi yo o'zim ichib qo'yaymi? Hech. Avval telefoningizga javob bering. Malak. Bo'ldi, qo'y endi shu telefonni. Senga so'z berdim-ku. Endi u bilan hech qachon ishim bo'lmaydi. Qani, icha qol. Ich oxirigacha. Ana, bu boshqa gap. Menga qara, Malak. Ovozing bir ham yoqimli ekanki, nega qo'shiqchi bo'lmagansan? To'g'risini aytsam, bolaligimda qo'shiqchi bo'lgim kelardi, ammo buni yashirganman. Davralarda qo'shiq ham aytib ko'rmagan ekanman. Nimaga? Onam tufayli. Oyini o'ldirib ketishgani. Ha, lekin hozir zamon boshqacha. Bilasanmi, bu ovoz bilan qanday mashhur bo'lib ketish mumkin? Hozir pulni hammasi qo'shiqchilarda-ku. Yo'q. Men pul uchun qo'shiq aytmayman. Qiziq. Gapim yoqmadimi yoki boshqa sababi bormikan? Shu sinovdan yaxshi o'taman deb hech ham o'ylamagandim. Sizning oxirgi gapingiz menga kuch berdi. Rostanamda agar bugun o'tolmaganimda boshqa bunaqa imkoniyat bo'lmasdi. Shuni o'ylab, jon jahdim bilan harakat qildim. Buni nishonlash kerak. Mana shu kafeda. Hamma narsani nishonlash shart emas. Yo'q, shuni nishonlash kerak. O'ylab ko'ring, qishloqdagilar ko'radi, bir qishloqdan ikkita boshlovchi, yana bitta ko'rsatuvni olib boryapmiz. Qanaqa zo'r bo'ladi. Yura qoling, hech bo'lmasa muzqaymoq yeylik, yuring. Hamma. Thank you.
Oho. Vaqtni o'tishini qara. Bir zumda qopqaroq bo'libdi-ya. Bilmayman, qoldek vaqt o'tganini. Lekin atrofni go'zalligini qarang. Bugun ko'zimga hamma narsa chiroyli ko'rinyapti. Kech bo'lib qoldi. Seni yotoqxonagacha kuzatib qo'yaman. Xo'pmi? Qorong'ida bir o'zing yurma. Rostdanmi? Ha. Yuring unda. Ketdik. Tayyor, tayyor. Ko'taringki kayfiyatda qizimiz tayyormi, Umidaxon? Tayyor. Bo'lmasa diqqat, video motor. Motor bor. Boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Dildagi gaplar ko'rsatuv yana bir bor xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum azizlar. Agar yaxshi kayfiyat sizni tark etmasligini istasangiz, unda bizni tomosha qilishda davom eting. Bugun siz kutmagan inson mehmonimiz bo'ladilar. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Asal qizim. Bugungi mehmonimiz Asal qizim. Chamanim meni. Sportchi ham emas. Kim ekan? Ey. Bugungi mehmonimiz qara xotin. Ko'ryapman. Chamanni o'ziya. Qaragin, chaman ham qo'shiq aytayotgan deb mana shunday jilmayardi. Ha, oyi ko'rmaysizmi? Takrorini ko'raman. Dadang chamanini ko'rmasin. Aytingchi, assistent tomoshabinlar, bugungi kasb egasi kim bo'lishi mumkin? Aziz yurtdoshlar, bilasizlarmi, bugun kim mehmon ekan deb qiziqayotgan bo'lsangiz, shaxsan bu bizga ham noma'lum. Agar mehmon rostdan ham kim ekanligiga qiziqayotgan bo'lsangiz, unda ekran qarshisidan aslo uzoqlashmang. Azizlar, e'tiboringizga siz kutgan va kutgan insonlar bilan qizg'in suhbatlarni taqdim etamiz. Qarang. Suhbatdoshimiz bilan tanishing. Bizning bugungi suhbat. Voy, ne deraknamni ko'ryapsizmi? Qarang. Voy. Ovozlaringdan o'rgilay. Bo'ylaringdan aylanay. Assalomu alaykum. Ikkovini bir-biriga yarashganini qaranglar bularni. Voy, shu qizni kelin qilsak, Anis ham yo'dimaydi. Meni aytdi deysizlar. Kelin bo'lsa shunchalik bo'ladi. Bo'lmasam joyijon. Oyijon, hammasi sizning sharofatingiz bilan. Niyatingiz amalga oshadigan bo'lib turibdi. Xudo xolasa, ilohim tilimizdagi bo'lsin ishqilib. Umringiz uzoq bo'lsin. Kus demasin. Aylanay sizlardan, ha? Voy, voy. Oyi, u uyga bormaymiz. O'zimizni uy yaxshi. Uy ham endi bizning uy emas. Bizniki emas. Absalimniki u. U qizg'anchiq. To'pin tepishga ham bermaydi. Endi beradi. Chunki u endi seni akang. Sizlar endi bir qorindan talashib tushgandaysizlar, bola. Baribir u qizg'anchiq. Menga aka bo'la olmaydi. Men shu uyda yashayman. Siz borsangiz boravering. O'g'lim, unday demagin. Agar otang tirik bo'lganlarida biz bu uydan hech qachon ko'chmagan bo'lardik. Lekin peshona ekan bolam. Endi Absalimni otasini ota degan, xo'pmi o'g'lim? Xo'pmi? Xo'p.
o'zimni aqlli bo'lamdan o'rganay. Olmaz. Voy, sen shu yerdamisan, bola? Qo'rqitvordi-yu. Seni qayerga ketib qoldi desam, bu yerda ekansan. Yaxshi ham Absalom aytdi. Uylarga ketdi deb. Nimaga bunaqa qilding? O'zim shunchaki uyimizda yotmoqchi edim. Voy, bolam, yotgin kelsa nimaga o'zimga aytmaysan? Birga kelib yotardik-ku. O'zing qo'rqmadingmi? Xudoga shukr. Menga qara, tur. Absalomni futbolga chaqirib qolishdi. Qo'llarini dalaga olib chiqishing kerak, bolam. Oldin choyingni ichib ol, xo'pmi? Yur, bolam. Oyi, bu uyni hech qachon sotmang. Katta bo'lsam o'zim yashayman. Xo'p. Sotmayman. Otangga ham aytaman. Bu o'lmasni uyi deyman. Xo'p. Xudo xohlasa kelin tushirsak, shu yerda o'zing yashaysan, bo'ladimi? Bo'ladi. Yur endi, bolam. Bu Anisku tanilib bo'ldi. Cheli yulduz. Hay, lekin bu kichik Shokat Melisani qiziyam yomon bormada. Lekin Anisni yonida oddiy bo'lib turibdi-da. Ha, aytdim-ku, Anis tanilib bo'lgan. Shunga ko'zingizga chiroyli ko'rinyapti. Hali Umidaga ham ko'zingiz o'rganib ketadi. Ha, bu eshitishimcha televideniya boshlovchilari ustida ham alohida odamlar ishlar ekan. Shuning uchun hamma boshlovchilar chiroyli bo'lar ekan. Bu deyman. Ana u qo'ysin kampirining nabirasi bilan. Shokat Melisani qizi chiqdimi? Ha. Men ko'rmay qopmanda. Endi har hafta chiqarmish. Har kuni ko'rasiz hali. O'zichi Anisga shu midani olib berish kerak, ha? Ha. Eshitmadingizmi, ular o'zi bir-birini sevarkan. Oynay jahonga ham Umidani Anisni o'zi chaqiribdi. O'zi tayyorlab, o'zi olib chiqarmish. Menga ruxsora aytdi. Ikkalasi bir-biriga rosa munosib. Iloyo baxtli bo'lishsin. Umidi. Ularni taqdiri bo'lmaydi. Ular uy qurishadi. Lekin birga bo'lmaydi. Fol ko'rdingizmi deyman, opa? Anis boshqani yaxshi ko'radi. Uni unuta olmaydi. Uni peshonasiga boshqasi yozilgan. Hakim? Yanami? Anis aka bilan Umid opa birgalikda ko'rsatib olib borishyapti. Ko'rdingizmi? Opa? Eshityapsizmi? Alo. Opa, ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Endi ikkalasini to'yi bo'larmish. Qishloqda duv-duv gap, opa. Avvalda sevishib yurganimiz. Anis akani o'zi Umidani chaqirib, ko'rsatuvga chiqarish uchun tayyorgarlik ko'rayotganimiz. Eshityapsizmi? Hozirchi yangiliklarning eng zo'ri shulardan iborat, opa. Ha, Sarvara tuzukmi? Sarvara? Ha. Borib ko'rib turibsanmi, ahvol yaxshimi? Telefon qilsam, xizmat doirasidan tashqari degan xabar kelyapti. O'ziga ayt, opamga telefon qiling, sizni sog'inibdilar-da. Robiya xola hech kim bilan gaplashgisi kelmayapti, dedi. Men sizni telefon raqamingizni olib borib bergandim. Keyin gaplashaman. Hozir Malakni ham yuragini siqmay debdi. U ham og'ir oyoq debdi. Bechora dugonam. Madina? Ha, opa.
O'zing bo'lsa-yam, oldiga chiqib xabar olib tur. Opam salom aytdi. Ayt, siqilib o'tirmasin. Opam maktabda aytib yuradigan qo'shig'imizni aytsin dedilar degin. Opa, qanaqa qo'shiq? Men ham eshitay. Sen hali yoshlik qilasan. Voy, toba, u mendan qaysi qo'shiq desa-chi, nima deyman? Sen meni aytganini qil, o'zi biladi. A siz maktab davrida 1000 ta qo'shiq aytgan bo'lsangiz, qaysi biri ekanligini qayerdan biladi, ayta qoling. Ayyor, mayli, mana bu qo'shiqni aytarkansiz de. Sen bo'lmasang boshqasi. Ha? Tushundingmi? Lekin gapingiz rost. Xotiniga qo'l ko'taradigan ahmoq erni bahridan o'tish kerak. Madina? Madina, eshityapsanmi? Ha, eshityapman, eshityapman opajon. Nima, yana antenna yo'qolib qoldimi? Yo'q, o'zim birdan xafa bo'lib ketdim. Hamma erkak shunday bo'lsa-ya, deb. Ishqilib opajon, porcham unaqa emas-a? Alo. Opa? Eshityapsizmi? Alo. Opa? Nima balo? Qo'rqsa nima kina yo'qolib qolyapti shekilli. Opa? Eshityapsizmi? Eshityapman, Madina. Savolimga javob bermadingiz-ku? Kelganingizda ham ko'zlaringizda ham bor edi. Ketishni ham istamay ketdingiz. Ishqilib porcham bilan oralaringiz tinchmi? Yaxshi. Hammasi yaxshi bizda. Ha, unday bo'lsa xursandman. Yana xafa bo'lib yurmang. Menga shunday tuyuldi. Opa, eshityapsizmi? Alo. Hammasi yaxshi bizda, Madina, xavotir olmanglar. Opa, antenna yaxshi emas shekilli. Ovozingiz bir eshitilib, bir eshitilmay qolyapti. Mayli opa, ertaga yana telefon qilaman. Xo'p. Salom ayting hammaga. Xo'p, bo'pti. O'zingni ehtiyot qil. Buvimni o'qib qo'y, xo'pmi? Mayli, yaxshi qol. Xo'p, xo'p. Ehtiyot qiling o'zingizni. Xo'p, xayr. Xayr. Sarvar, bizning taqdirimiz nega bunday bo'ldi? Biz Xudoga nima yomonlik qildik? Nega bizni bunday qismat bilan siyladi? Bolalikda ham otasiz, yetim o'sdik. Hammasiga chidadik. Nega bunda sinovni bizga beryapti? Xayrlashuvni yozamiz. Ketdi. Aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Omonlikda didorlashguncha. Fikrlaringizni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. Stop, yozildi. Hammaga rahmat, aktyorlar, sizlarga ham rahmat. Chorshanbagacha xayr. Umida. Darrov ketasan. Ha, ishingiz bormidi? Gaplashib olishimiz kerak. Xo'p. Yur. Xullas, buvim bilan oyim senikiga sovchilikka borishibdi. Xabaring bormi, yo'qmi deb so'ramayman, chunki bilaman, xabaring bor. Sen juda Amerika qizsan, Umida. Seni xohishingsiz hech narsa bo'lmaydi. Men buni bilaman. Bilsangiz yaxshi. Ha, bilaman. Nima, sizdan so'ramay qilishibdimi bu ishni? So'rabman. So'ramayman, buni nima ahamiyati bor? Muhimi,
Meni xabarim bor, tamam. Xo'sh. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Ochiqroq gapiraver. Men hech narsani sezmaydigan ahmoq emasman. Harakatlaringdan hammasini anglayman. Anglar ekansiz, endi so'raysizmi? Sizni aldab nima qildim? O'sha o'ylayotganlaringiz to'g'ri. Shuni bilamanki, menga befarqmassan. Hech bo'lmasa shuni bilarkansiz-ku. Xo'p, shu befarqmaslikning oti bordir. Nomi nima? Sizni aldamayman. Sizga to'g'risini aytaman. Balki sevgidir. Sevgi. Sevgimiz. Sevgi deb. Sevgi degan gap og'zingizlarning bir burchagidan chiqib ketaveradi. Nima, sevish shunchalik oson deb o'ylaysanmi? Ha? Ochiqroq gapiraman. Yaxshi. Rosta. Yolg'on gapirib nima keragi bor? Men Malakni sevganman. Va haliyam sevasiz. Endi buni ahamiyati yo'q. U yerli xotin. Ahamiyatlisi. Sen shularni bilib turib menga tegishga rozimsan. Nimaga indamaysan? Rozimsan? Harakatlarimdan bilmadingizmi? Yo nima jinniligim uchun siz bilan yuribman deb o'ylayapsizmi? Men sizni siz malakni unutasiz. Men unuttiraman. Yaxshi. Uyingdagilarga javobingni aytaver. Xo'p. Bolangizni rivojlanishi yomon emas. Homila sal pastroqda joylashgani uchun dori-darmon qilish kerak deb aytishganmidi? Ha, aytishgandi. Ularni ancha bo'ldi ichib bo'lganimga. O'zi shuni so'rashga kelgandim. O'tgan safar tushib qolish xavfi bor deyishgandi. Xavotir olmang, hozir yaxshi. Xavfli davrdan o'tib bo'lgansiz, lekin baribir ehtiyot bo'lishingiz kerak. Tayinlangan dorilarni ichib yuring. Bolangiz qiz o'g'illigini aytishganmidi? Yo'q. O'g'ilmi? Yo'q qizim. O'g'il ko'rgingiz kelganmidi? Menga farqi yo'q. Oyjonim bilan erim o'g'il kutishayotgandi. Bu xudoning xohishi. Qizmi? Ha. O'zingizga o'xshagan chiroyli qiz. Bugun ertalab bozorga tushgan edim. Mana bu shirin kiyimlarni sotib oldim. Mana buni qarang. Xo'sh. Qaysi bolaga to'g'ri keladi? Qiz bolagami yo o'g'il bolagami? O'g'il bolalarniki-yu. Ha. Har safar tush ko'rsam, shunda o'g'il nabira bo'lar ekan.
Onu havlada kurtarıp, bağrımda basıp yürürken ben. O menge karab şirin, gelmeyerken. Şimdi uçan, oğul nevara tuğup birasız. Gelin. Vay. Şarfkam, oğul bola kutu yaptı. Nima? Doktorlar kız bola dedi mi? Yo yo, açık net edeyim. Yo, bu hakkında gaplashganimiz yo. Mana ko'rasiz, o'g'il bo'ladi. Meni ko'nglim sezyapti. Qolaversa, oyimam fol ochtirdilar. Fol bun esa, nevara kelingiz o'g'il tug'ib beradi debdi. Oy, biram shirinay. Mana bunisini qarang. Ishtonchasi bilan. Ilohim aytganingiz kelsin. Mana bunda qarang shirinligini. Xudo xohlasa. Bo'ldi. O'rningizdan turishingiz mumkin. Endi oqsilga, vitaminlarga boy ovqatlar yeyishingiz kerak. Uzum ko'proq yeng. Unda glyukoza bor. Kam qonlikni oldini oladi. Xo'p, asalim, familiyangiz nima edi? Malak Saidova. Saidova. Qizim, eringizga ayting. Go'sht, til, baliq, suzma, qaymoq, meva va sabzavotlar olib kelib bersin. Oz-ozdan bo'lsa ham tez-tez ovqatlanib turing. Bola sog'lom tug'ilsa, o'zingiz ham sog'ligingizni tezda tiklab olasiz. Farzandga mehrni. Qiz ekan. Homiladorlik paytida. Oyjon bilan Sharfakiga qanday aytaman? Sharfaki o'g'il kutayotgan bo'lsa, oyjon ham men esa qiz tug'ar ekanman. Ko'ngillar qolmasmikan? Yaxshi yigit debman. Baxtini kuydirdim qizimni. Rahmatli Bekmurod akani yuzdan o'ta olmadim. Yaxshiligi bor. Insofli dedim. Qizimni ko'nglini so'ramabman ama. Nimasini aytasiz? Men ham ko'nglini so'ramasdan o'lmasni o'kistib qo'ydim. Qayerlarda yurgan ekan ha bolam bechora. Sovchi bo'lib kelganlaringizda men o'lmasdan deb o'ylabman. Bo'lmasa aslo rozi bo'lmasdim. Unda sizni ham xabaringiz bo'lgan ekan-da. Ha. Sarvari hamisha o'lmas haqida gapirsa o'lmasdan deb o'ylabman-da. Lekin peshonasiga bitmagan ekan. Hammasiga men aybdorman. Qurt ko'r ekanman. Nimaga sezmadim? Nimaga sezmadim? U chidolmay ketib qoldi. Sarvariga qiyin bo'lmasin dedi. Qo'ying, Barchinoy, bu peshona. Sarvarani o'zi ham bilgach, to'yni qaytarmadi-da. Shunga hayronman. Nega rozi bo'ldi? Chiroyi ham ochilmadi. Lekin to'yni ham qaytarmadi. Absalimni pul buzdi. Odamni pul buzadi deganlari rost ekan. Otasi ham o'lim oldidan ko'p aytdi. O'g'limni pul buzdi deb. Xudo odam zotga berma. O'g'li ham sinab ko'rib ekan. Xudo bergan, ko'tar olmadi. To'yni qaytarganimda u o'lmasni o'ldirib qo'yardi. O'lmas. Meni kechir.
O'sha kun seni kaltaklaganida qo'rqib ketdim. Uning ko'zlari yovuz edi. Shuning uchun yo'q deya olmadim. Sendan qo'rqdim. Xafa bo'lmay o'tiring. Absalomga ham insof kirib qolar. İlahim, İlahim. Baribir Sarvar endi bormaydi. Endi Absalomni yomon ko'rib qoldi. Voy. Voy. Esim qursin. Ha, bugun Norxol qiz chiqaryapti-ku. Ha, aytgandek. Yuring to'yga birga borib kelamiz. Meni ham aytgandi. Yodimdan ko'tarilib ketibdi. İloha, İloha yoshlar baxtli bo'lsin. Anis bilan Umidaga biram havasim kelyapti. Biram havasim kelyapti. Ikkalasi bir-biriga yaxshi ko'rishadi. Baxtiga shu bo'lsa kerak-da. Malak. Dugonajon. Seni sevganing Anis uylanyapti. Umidaga. O'sha sen yomon ko'rgan Umidaga. Yaxshi ko'rganing, yomon ko'rganing bilan juft halol bo'lyapti. Dugonajon, sevgi bobida ikkalamizning ham omadimiz yo'q ekan. Ikkalamiz ham bebaxtmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Ikkita jigar kabob bering. Xo'p, siz o'tiravering, non choylarni olib beraman. Ha, mana shunda. Xo'p. O'lmas. O'lmas? Malak? Malak. Oy, O'lmas. Tentak, nima qilyapsan bu yoqda? Yaxshimisan? Oy, yaxshi. O'zing qanaqasan? Shaharga kelganingni eshitgandim. Qayerlarda yuribsan? Nimalar qilyapsan? Nima bilan bandsan? Gapirsang-chi. Meni qo'yaver, o'zingdan gapir. Qishloq bilan bog'lanib turibsanmi? Ha, gaplashib turibman. Sen-chi? Yo'q. Ha, tushunarli. Demak, hech narsadan xabarim yo'q degan? Tushunmadim, nimada? O'g'ay otam o'tib qoldilar. O'tib qoldi? Ha. Qachon? Lekin ancha bo'ldi. Eshitmabman. Xudo rahmat qilsin. Yaxshi odamdilar. O'lmas. Bilaman, yuraging og'rigan. Lekin bunaqa yurishing ham noto'g'ri. Boshqacha bo'lmaydi. Menga qishloqda joy yo'q. Agar men o'ylayotgan narsani nazarda tutayotgan bo'lsang, Sarvar bilan akang ajrashdi. Ajrashdi? Nega? Sarvarani bolasi tushib qoldi. Akang urgan ekan. Keyin taloq berdi. Umuman bilasanmi? Absalom akang seni Sarvara bilan xufiyona uchrashib yurishda ayblabdi. Onangni esa qo'shmachilikda aybladi. Butun qishloq og'zida hozir shu gap. Bu ham yetmagandek o'sha Absalom akang onangni uydan haydab yubordi. Haydab yubordi? Ha.
pul kutirtirdimi? Xullas, bilganim shu. U o'zi avvaldan shunaqa edi. Onam, onam qayerdalar? Onang shu o'zingizlarning eski uylaringdalar. Eski uyda? Axir u vayrona bo'lib yotibdi. Boshqa qayerga ham borsin bechora. Sen bu yerda yurgan bo'lsang. Uzr, mana kabobingiz. Rahmat. U bu narsa olib kelaymi yana? Yo, yo, rahmat. Xo'p, yoqimli ishtaha. Olmaz. Olmaz. Endi nima qilmoqchisan? Olmaz. Nega birdan ketadigan bo'lib qolding? Onam yolg'iz qoptilar. O'g'ay otang-chi? Qazo qildilar. To'g'risini aytsam, nima deyishni ham bilmay qoldim. Ona bu jiddiy sabab. Lekin seni xo'jayinni yoniga yuboraman deb harakat qilayotgandim-ku. Tushunyapsanmi? Zafar aka, hozir bormasam bo'lmaydi. Onamning ahvollari yaxshi bo'lib ketsa, balki qaytib kelarman. Mana bu seni ish haqing. Mana ikkinchisi esa, sen qaytib kelishing uchun garov puli. Sen bizga yoqib qolding. Zafar aka, menga ish haqimni o'zi ham yetadi. Ol, ol. Birdan xulosa qilma. Ol. Pul yo'q, senga juda ham kerak bo'ladi. Bu
o'zimni ham boshimdan o'tgan. Mayli. Unda bora qol. Onangni sharoitini yaxshilab keyin qaytasan. Xo'jayin seni kutyapti. Rahmat Zafar aka. Sog' bo'ling, rahmat. Men qiz bola bo'lgan uchun emas. Siz oldindan bila turib, mendan bekitganingiz uchun xafa bo'lyapman. Menga bunaqa pismiq kelinlar yoqmaydi. Oyjon, men rostdan ham bilganim yo'q edi. Buvim bolani jinsini oldindan bilishni erim qiladilar. Shuning uchun ham so'ramaganman. Bugun vrachni o'zi aytib qoldi. Mayli. Xudoni bergani. Lekin men o'g'il nevara kutganidan chimda u biram xosiyatli nabira bo'lib ko'ringan ediki, yuzidan nur yog'ilib turardi. Siz birdan qiz deb qoldingiz. Menga qarang, kelin. Onangiz chaman ketma-ket qiz tuqqan edi. Ish qilib siz ham shunday emasmisiz? Ketma-ket qiz tug'ib, sharifni ham o'zingizdan sovutib yubormang tag'in. Astura. Ha? Ha? Hali qiz bo'lgani uchun hali tambuni tergayapsanmi? Yo'q, amajon, tergamayaptilar. Eshitdim. Hammasini eshitdim. Mastura. Otang ham o'g'il kutgan edi. Lekin sen tug'ilding. Seni qo'yarga joy topa olmasdilar. Axir bu nima degan gap, a? Sen ham, Sharif ham Xudoni qahrini keltiryapsizlar. Malak qizim, bor xonangga. Oy joning bilan gaplashib olishim kerak. Bor, bor, bora ber. Bora. Bo'ladi. Bora qur. Yo'q, qrayma. Men o'lmasimdan uni ezishni boshladingmi, ha? O'lsam hali uni xor qilar ekansan-da, ha? O'tir bu yoqqa, gapim bor. Oy tavba. Shu xotin ham ona-ku. Nega tushunmaydi? Xudoni berganiga shukr qilish o'rniga. Hali qizim shunday bir qiz bo'lsin-ki, shu buvisi uni ko'rmasa tura olmaydigan bo'lsin. Aleykum assalom Madina, yaxshimisan? Ha, opa. Bo'g'imga opamni farzandi qiz degandim. Xursand bo'lib ketdilar. Ha, akacham, qiz ko'rsa ismini Chaman qo'yinglar dedilar. Onam ismini qo'yar ekansiz, xo'pmi? Shuni aytib qo'y degandim, opa. Madina? Labbay. Nimani ovozi bu? Qaysi? Karnay surnaymi? Ha, umi. Nasiba xolanikida to'y. Anisaga uylanyapti. Anog'i Umidasiga. Lekin-chi, juda ham chiroyli kelin bo'pti. Havasim tuyotopmi? Ha, mayli. Nima bo'lsa ham baxtli bo'lsin. Ha, o'ziz yaxshimisiz? Nega telefon qilmaysiz, opa? Sog'indim-ku. Qachon kelasiz? Opa? U har kuni qaniydi Malak yonimizda bo'lganda. Biz xabar olardik. Umidan xabar olardik.
Sharif aka. Sharif aka. Telefoningiz jiringlayapti, olsangiz-chi? Biror zarur ishi bordir. Ya Mahbuba tinchlikmi? Qanaqa odamsiz? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Boshlandi, keling. Nima? Nima? To'g'rimi? Hop. Hop, ketyapman hozir. Bo'pti. Mahbub, tüzülmüşsün. Şimdi kundan beri kongurak kılaman kurtarmayın size. Kodunum komla duram demeyin siz. Bozu, keçir canım, keçir. Yeni kaydetsen yok ketmeyin. Ketten verin, uzun tuğvala var. Boz, ket, ket, şifakhanı ket, tez bırak. Yürü, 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 yürü. Sıkır olayım. Hop, hop, hazır, hazır. Gitmesin. Kana, hayır dedi. Yürüdü. Melek. Malak? Kelin, tinchmisizlar? Sharif shu paytda qayoqqa ketdi? Voy, mashinadan ovozdan qo'rqib uyg'onib ketibman. Voy, siz nimaga yig'layapsiz? Tinchlikmi? To'lg'oq boshlanibdi. Nima? Kimni dard tutibdi? Kimni bo'lardi? Mahbubanida. Kelin, siz asabingizni buzmang. O'zim o'rgilay. Hozir faqat o'zingizni va bolani o'ylang. Yotib uxlang, xo'p? Menga qarang. Gaplarimni eshityapsiz-a? O'zingizga qarang, kelin. Damiz oling. Bo'lmasa, esimdan chiqibdi ya. Mahbubayam o'g'ri yo'q edi-ku. U ham mening nevaram bo'ladi-ku. Shukrlab, eson-omon ko'zi yorilib borsin-da. Saidov! Saidov! Saidov dedim. Hoy papasha, uyg'onsangiz-chi?
Assalomu alaykum opa. Nima bo'ldi? Va alaykum assalom. Suyinchi bering. O'g'illi bo'ldingiz. O'g'illi? Ha da. O'zi yaxshimi? Ona ham yaxshi. Bola ham sog'lom. Rahmat opajon. Sog' bo'ling. Vay şu paytta kim qo'ng'iroq qilyapti? Sharif? Bolam, tinchlikmi? Alo, oyi. Assalomu alaykum. Suyinchi bering. Qanaqa suyinchi? Nimalar deyapsan? Nima bo'ldi o'zi? Tushuntirib gapirsang-chi. Oyi, Nabirali bo'ldingiz, Nabirali. Nabirali? Voy. Voy, olay. Nima bo'ldi, oyi? Menga qara. Mahbuba tug'dimi? Tug'dim Mahbuba. O'zing quloqing daligiga qaraganda o'ychiqqanga qiziqsiz, oyi. Oyi emas-ku? Lekin o'g'il tug'di. O'g'il Nabirali bo'ldi, Zoyjon. Orzuingiz amalga oshdi. Mahbuba. O'g'il tug'dimi, bolam? O'g'il, oyi, o'g'il. Ismini endi o'zingiz qo'yasiz, oyi. Birinchisi o'g'il bo'lsin derdingiz-ku. Mana o'g'il bo'ldi. Oye, Nabira muborak bo'lsin, Nabira. Umr bilan bergan bo'lsam, bolam. Voy. Menga qara, Sharif. Nima? Axir. Oyimga va'da bergan eding-ku, uzoqqa bormayman deb, a? Nima va'da berdim deb farzandimni ko'chaga tashlab qo'yayim, oyi? Aslida nega Mahbubadan voz kechaman? Qiziqsiz, oyi. Keyin qolaversa Malikni o'zi aytdi, boravering deb. Nima? Malikni o'zi aytdimi bu gapni? Ha, Malikni o'zi. Salom, salom yor yor. Kelin salom yor yor. Qabul aylang xolajonisi. Sizga salom yor yor. Oq ro'moli boshlarida, ha parvonamiz qoshlarida. Salom, salom yor yor. Kelin salom yor yor. Qabul aylang bu jonlari. Sizga salom yor. Alaykum assalom bolam. O'sha qaring, iloyi baxtli, tashli bo'ling. O'zim o'rgatasiz. Aytgan so'zi suymalik. Qoch ko'zlari surmalik. Aytgan so'zi suymalik. Salom salom yor yor. Kelin salom yor yor. Qabul aylang amma jonisi. Sizga salom yor yor. Pas devordan qaragan. Qo'y qachon deb so'ragan. Salom salom yor yor. Kelin salom yor yor. Qabul aylang qo'shni jonlar. Sizga salom yor yor. Sarpolarni taxlagan. Kelinimga deb atagan. Sarpolarni taxlagan. Kelinimga deb atagan. Salom salom yor yor. Baxtli bo'ling. Taxtli bo'ling qizim. Yaxshi qabul aylang qaynona jonlari. Sizga salom yor yor. Bo'ldi ro'xatda. Bolajonim bilan iloyim qo'sha qaringlar. Rahmat, o'g'ir bo'psilarda. Rahmat, sog' bo'ling. Salomim shu yerda tamom bo'ldi. Malakmi? Tinchlikmi? Chaqirilgan abonent qatorasiga
Assalomu alaykum, bu ularning yaxshisi. Nimalar qilyapsiz? Ha, va alaykum assalom. Bu ularni chiroylisi idish tovonlarni chiroyli qilib yuvib qo'yyaptilar. Ey, buvi. Ha? O'zim yuvaman ku idish tovoqlarni. Sizga qoptimi choyni piyola yuvib o'tirish? Ha, bekor ham o'tiribman-da, bolam. Voy, nega bekor o'tirasiz? Ana, qo'ysin buvini oldiga boring. Ha. Yangi kelini qo'lidan choy ichdi. Hozirgina o'sha yerdan keldi. Ayey, Umida kelin biram nozlanib salom qildi kuyovga. Biram havasim keldi, bolam, voy bolaginam ey. Malakni esladim. U uzoqqa tushdi. Har xil kiyimlarda qilgan salomni ko'ra olmadim-da, bolam. Ish qilib seni ko'raydi. Ilohim, sen shu qishloqdan baxtingni topgin. Seni chiroyli salom qilganlaringni ko'rsam armonim yo'q edi, qizim. Mayli, bo'jon, buyurtmangiz qabul qilindi. Yo'q, qishloq atrofiga tushaman. Qishloq oralab kelin salom qilib, aylaning, yuraman. Juda to'g'ri. Siz ham men bilan birga tomosha qilib yurasiz. Ilohim. Ha, Mahmadona ya, Mahmadona. Bor, uyga kirib kiyimingni almashtir. Qorning ham ochgandir. Ovqat poqat yevagin, xo'pmi qizim? Qolgan ishlarni o'zing qilasan. Hozir, hozir bo'lgan, hozir chiqaman. Kechagina malagimam Umidaday kelin bo'ldi. O'zingga shukr. Yaxshimikan ish qilib. Oyi? Ha? Hozir kelaman, ishim bor edi. Hay shoshma. Sen ishing hozir sharif bo'lib qolgan-a? Voy. Sen o'g'lingni hayotini xarab qilyapsan. Oyi, menga qarang. Siz rostdan ham polvonga borganingizda o'g'il nabira ko'rasiz degani rostmidi? Yana shu gapmi, a? Sen qiz o'zi nima istayapsan? Endi malak yoqmay qoldimi? Nima? Qiz bola odam emasmi? Ha? Gap bunda emas, oyi. Men malakni qiz tug'ishini juda yaxshi bilaman. Lekin siz folvinga borganingizda o'g'il nabira ko'rasiz degan rostmidi? Menga qara. Endi u folbin. Kattaroq pul undirish uchun og'ziga kelganini gapiraveradi-da meni xursand qilish uchun. Endi sen shu gapni mahkam ushlab olmoqchimisan? Oyi. O'sen-chi. Shu desiz, folbin rost aytganga o'xshayapti. Tushunmayapman. Nima? Malak yanglishibdimi? O'g'il ekanmi? O'g'illikka o'g'il, oyi. Lekin malakdan emas. Nima? Mahbuba o'g'il ko'ribdi, oyi. O'chir. Axir, oyi, u ham bizni beramiz-ku. Voy, oyi, folbinni aytgani rost bo'ldi. Voy, meni chimga kirgani chin bo'ldi-ya. Tavba. O'g'il ekanmi? Ha, oyi, qo'ch qordi-ku. Naqd 5 kilo tug'ilibdi. Voy, rosa ko'rgim kelyapti-da, beraman. Seni yig'. Malak eshitsa,
اونو آلده ده نمه دیگه آدم بولمز او غلی کندب نمه این در شیرگه آب که با مخچه مسن اوی گه آب که مخچه مسن شون دانه بیرم نو گرمانو کلی من آن اسیم بلمیده خویه امتیم قرسون سینه تو بخلدم ای آخر بخیر بسنده ای خویین من دخلی هیچ کمی سیزدرمه گروب کلی من خوب ما بوب دایه من جابدم دیزده کلی من وای توبه وای توبه بوه هو من شون دوکیلی چینی کورب چکی کیملارانی مختگانینگیزگی قزقیب قالدم وای چای پای ایچوامیسم قارنین آچگندر بوه یعنی کرنچه بزگی خم چای یوزتا خوزی چکمان حوثین کلدم اوزیز مختا دیست کو خانه تلیفون نی تتچه بر اغلم آوازی نیشتی نما یغلاشی نیشت مخشمیزی بودو خوزی نیشت بای بو آوازی یغالگینی خرا بنا نما دو بایلو دیست بایلو بایلو خرا بولگی یغلتما اسمانه اوزم قویمان سیگان ازم مجنون صفات سیگان ازم عمرم اتار ندامت تا یرد گلدن تلب توزم نامین تکرار خر نفستم ارمانم سن دلم خسته تقدیر کی قطعه یختی خلم کشن دل قفسته تقدیر کی قطعه یختی خلم کشن دل قفسته کنم خور کنسن قلب گزل دور کنسن سنسز کنم قرار بولدی یرگم گنور کنسن کتنی یراخ کید جانم آراست خانمانم سن من گزار من سن گزار یالغز لما انتظارم بختم کشی یانم دقل ای جرفا کش قرلی غیال بخش اتین بارلغم نصیبم از بلسن بسال
Bağış etayın varlığını Nasibimiz bulsun vısal Nasibimiz bulsun vısal